Assalomu alaykum barchaga. YouTube'da ham vlog kanaliga xush kelibsiz. Telegram va hakerlik jamoasi va ham vlog yo'qchilik kanallarimiz do'stlar. Bugun sizlar bilan istalgan o'yinimizni o'n qilish haqida gaplashamiz do'stlar. Videoni boshlashimizdan oldin Telegram va YouTube kanallarimizga obuna bo'lishni unutmang. YouTube'da do'stlar, bizni kuzatib borayotganlar soni, obuna bo'lmaganlar soni juda ham ko'p ekan. Sizlarga to'liq statistikani ko'rsatib o'taman. Bu auditoriya. Mana ko'rib turibsizlar, bizda 92% obuna bo'lmaydigan videolarimizni kuzatishyapti. Do'stlar, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Sizlar uchun har doim podcastda qanaqa video so'rasanglar, shunaqa videoni tayyorlab boryapmiz do'stlar. Hammaga abdush rahmat. Demak, videorolikni boshlaymiz. Buning uchun bizga Happy Mode degan programma kerak bo'ladi. Biladiganlar nega tikanib turish shart emas, bilmaydiganlar o'rganinglar. Happy Mode Telegram kanalimizga tashlab qo'yaman. Telegramga olasizlar. Happy Mode'ga kiramiz do'stlar. Mana shu programma sizlarga istalgan o'yinlaringizni izlov versiyasini topib beradi. Mana game yuqoridagi game menyusiga o'tganingizdan keyin mana istalgan o'yinni izlov versiyasini topib beradi. Mana GTA 5 ham bor bu yerda do'stlar. Mana bu o'yinlar hammasini izlov versiyasini topib beradi. Shadow Fight, hatto PUBG Mobile ham bor, mana Free Fire, Clash of Clans, cheksiz ana tangalar qo'yib beradi. PUBG Mobile cheksiz UC'larni yozib qo'yibdi, unlimited UC aim bot deb. Call of Duty bor, onlayn o'yinlar ham bor qisqasi. Juda ham ajoyib Dream Ligalarni zlon versiyalari bor. Qisqasi bu programmaga gap yo'q, ishlatib ko'rsanglar bilasizlar do'stlar. Bu programmani Telegram kanalimizga tashlab qo'yaman. Telegram kanalimizdan olasizlar. Hozir sizlarga mana bu ustanovka qilgan, shu orqali ustanovka qilgan o'yinimni ko'rsataman. Zlonning hamma narsasi zlomlab turibdi. Start bo'lsangiz, mana ko'rib turibsizlar yuqorida hamma narsa cheksiz. Istagan mashinani sotib ola olaman mana. Asosiysi mana. Sotib pulim bo'lmaydi, hamma o'yin mashinalarda zlomlab sotib olasiz. Video qolmasa bittagina like va o'z izohingizni qoldirishingizni kutaman. Aytib o'tganimdek, kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar do'stlar. Bizlarni podcastga chaqirsanglar, sizlarga ham oxirigacha podcastga chaqirib, aytgan video roliklaringizni chiqarib boramiz. Hammaga rahmat do'stlar, keyingi video roliklarda ko'rishguncha salomat bo'linglar.